Martaga necha marta aytdim, shu bolaga qo'shilma deb. Ko'zi yoqmaydi buning manga. Bor uka, menga qo'shilmagan. Dadang ko'zim yoqmas ekan. Talqinni nima sigaret chekyapsiz? Miyani tinchlantiradi, stressdan xoli qiladi. Mana bitta chekib bering. Jinimsan, dadangning gapi eshitib o'ylayman. To'g'ri, lekin Agar bitta cheksa hech narsa qilmaydi. bitta chekaymi? Dadang necha yosh? 70ga kirdilar. Ha, oz qolibdi. Sari sigaret chekadigan bo'lib qolding, ha? Man buni shu tagingga top bo'ldim. Agar yana shu talg'irga qo'shilganini ko'rsam, tiqib olaman man buni. Tushundingmi? Talg'ir, nima o'ynayapsan? Bezbet degan o'yin. Futbol komandalarga pul tikasang, yutsa нормально soqqa ishlab olasan. Давай, mana o'ynayman. Qo'y, shuni o'rgatmay senga. Yana dadang orqangga cho'p tiqmasin. To'g'ri aytasan, cho'p tiqadi, lekin. To'xta. Qaysi komandasan? Real Madrid. Как раз mana bugun Real o'ynaydi. 100 ming tiksang 400 ming ishlab olasan. Serios? Puling bormi? Alo, dada. Cho'ntagingizdagi pulni olib bezbetga tikuvdim, tutqizib qo'ydim. Qanday ko'rmi seni? Bosh olib chiqib ketyapman endi. Qaydasan sen? Yana talg'irga qo'shildingmi? O'zi mani hech kimga keragim yo'q, bu uyda ortiqchaman. Talg'irjon bolam, iltimos qilaman sandan. Shu o'g'limdan uzoqroq yur. Otaxon, nahot kerakmi o'g'lingiz menga, ha? Xudoga shukur, o'zim bizneslarim bor. O'g'lingizdan boshqa ishim yo'qmi mani? Nima biznesing bor sani? Katta biznesim bor, narsa sotaman. Qarang, otaxon, man Umar. Tagimga ikkita odam olaman. Bu tagimdagi yana odam oladi tagiga. Tagimiz gullab yashnasa, biznes shuncha zo'r bo'ladi. Piramidami bu? Yo'q, bu archa. Gullab yashna archa degan biznes. Dada, tagiga qo'shilaylik, zo'r bo'lib ketamiz. Agar qo'shilaman desanglar, bittada zo'r bo'lib ketasizlar. Yana o'zinglar bilasizlar, o'ylab ko'ringlar. Berbatlar. Hammasini tagiga qo'shilaylik bo'yimiz deb san qildi. Man qilmadim, dada. Kim qiladi? Talg'ir qildi-ku. Talg'irga qo'shilsang, qorasi yuqadi. Kim tagimga qo'shiladi, zo'r biznes bor.